Вот настоящий, вот видели бы, когда он приехал первый раз. Qalay настроение? Zo'r. Sog'lik qalay? Xudoga shukur. Ay, barakalla. Mana shunaqa bo'lishi kerak. Sabr toqat bilan davolangan. Bular u ikkilar nima kichkina bo'lgan. Har kecha surtib yotaman. Shunaqa qilish kerak-da. Bu ular kichkina bo'lgan, bu mana bu bular chiqyapti yangisi, mana ular mana kichkina bo'ldi. Botirjon ham shunaqa qilib yotdi-da. Shundan keyin o'zgarish hozir aytamiz keladi. Mana shularni ichgandan keyin yaxshi o'zgarish bo'ladi-da. Конечно, buni ichmasangiz qayerda o'zgarish bo'ladi? Buni ichsangiz bo'ladi. Rostida. Yeb ichishlar, vaqtida qilishlar. Polni o't bilan nima qilaman? Kunduzi polni o't ichaman. Choy, poy, suv, puv ichmayman. O'sha bilan natija bo'ladi-da. Ha, конечно, bu buni ich